Assalamu alaikum khonamlar va janoblar. Sizlar diqqat to'g'ritib kira keldingiz. Xonimlar va janoblar, hojatxona eshiklari vaqtinchalik yopiladi. O'rindig'ning chap tarafidagi tugmani bossangiz, vaqtinchalik sunniy baklashkalar tushadi. Ladies and gentlemen, welcome in the broad service from Jakarta to San Francisco. Smoking is prohibited for this Russian flight. Thank you for choosing Uzbekistan. How are you, Larry? Enjoy your flight.